Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar ko'rganimdan juda ham xursandman. Bugun biz mana shunday yumshoqgina, chiroyli, ajoyib rulet tayyorlaymiz. Demak, boshlaymiz. Birinchi bo'lib 4 ta tuxumimizni oqidan sarig'ini ajratib olamiz. Tuxumimizni ko'pirtirib olamiz. Olmış gram shakarimizni oz-ozdan solib, ko'pirtirishni davom ettiramiz. Tuxumimizni hidini ketkizish uchun 1 choy qoshiq vanilin solamiz. Boya ajratib olgan tuxum sarig'iga 75 gram un solamiz. 20 gram zaytun yog'i, 15 gram sut solamiz. Manda zaytun yog'i bo'lmagani uchun o'simlik yog'idan foydalanibman. Mana yaxshilab aralashtirib oldik. Endi buni ustiga tuxumli oq massamizni oz-ozdan solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana tayyor bo'ldi. Endi qolipimizga joylab olsak bo'ladi. Bir 170 gradusda 13-15 minutda pishib chiqadi. Mana biskvitimiz chiroyli bo'lib pishib chiqdi. Endi biskvitimizni toza salfetka ustiga qo'yamiz va pergamentli qog'ozni olib tashlaymiz. Pergamentli qog'ozni olayotganda ustiga suvni sepib-sepib olsalaring osongina olinadi. Endi issiqligida sochiqqa o'rab, sovutishga qo'yib qo'yamiz. Endi ruletimizni kremini tayyorlay olamiz. Sizlar xohlagan kremlaringdan foydalanishlaringiz mumkin. Ichiga shokolad, varenye, shunga o'xshash nima bo'lsa ham sosa bo'laveradi. Men tayyor kremdan ishlatyapman 200 ml. Ichiga 30 gram shakar solib, ko'pirtirsak bo'ldi, tayyor bo'ladi. 1 choy qoshiq kakao ham solamiz. Mana kakaoni sal kamroq soldim. Yana ozroq kakao solayapman. Sal to'qroq bo'lishini xohlayapman, chunki rangini. Mana kremimiz tayyor bo'ldi. Mana ruletimiz sovdi. Endi kremimizni surtamiz. Men kremni xolodilnikda sovardim, qotishi uchun. Endi buni xolodilnikda 1 soat mobaynida ushlaymiz. 1 soatga xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. Mana 1 soat o'tdi. Ruletimiz sovdi. Endi bunga
Шоколад сипамыз үстіда. Енді рулетімізді кесамыз. Мана рулеттім мүкесі тарелкаға солы бізет олды. Енді тамыны татып көрамыз. Judayam zo'r, judayam shirin rulet bo'pti. Sizlarga ham tavsiya qilaman shu ruletdan tayyorlab ko'rishlaringni. Videoyim yoqgan bo'lsa like bosing, kanalimga a'zo bo'ling. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha. Xayr!